Assalomu alaykum. Hafta davomida Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universitetida bo'lib o'tgan muhim voqealar tafsilotlari haqida universitet matbuot xizmati xabar beradi. Университетымызда Махтумқұлы ижоды ва өзбек-түркман халықтарының көп еллік мәдени алоқаларыға бағышланған ілми анжуман болып өтті. Конференцияда халықаро ташкилот ва идоралар вакиллары, жамоатчилик фаоллары, зиёлилар ва талабалар иштирок етишти. Анжуманда сөз олганлар өзбек ва түркман халқының азали достлиги уларның адабиётида хам, маданиятида хам акс еткенлигини, икки қардош халқның алоқалары эса кундан-кунга ривожланаётганлигини қайд этдилар. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan talaba yoshlarning ilg'or g'oya, taklif va tashabbuslar bilan yaqindan tanishish, ularning muammolarini hal qilish maqsadida jaholatga qarshi ma'rifat mavzusida uchrashuv o'tkazildi. Uchrashuv Alisher Navoiy nomidagi kino saroyida, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Din ishlari bo'yicha qo'mita, O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi hamda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi bilan hamkorlikda tashkil etildi. Tadbirda so'z olganlar yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari uchun barcha sharoitlar mavjudligini, imkoniyatlardan unumli foydalanish kerakligini aytib o'tdilar. 2022-yilning 1-noyabr kuni universitetimizda Turk tili kurumi tashkiloti boshlig'ining yordamchisi doktor Omar Gok boshchiligidagi hamkorlarimiz mehmon bo'lishdi. Suhbat davomida Omar Gok ikki tomonlama hamkorlik aloqalarini mustahkamlashdan har ikki tomon ham birdek manfaatdor ekanligini qayd etdi. O'z navbatida Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti rektori Shuhrat Surojiddinov ham hamkorlikdagi faoliyatini kengaytirish bo'yicha bildirilgan taklif uchun mehmonlarga minnatdorchilik izhor etdi. Suhbat davomida kelgusi yil boshida Bursa universitetida Alisher Navoiy tavalludiga bag'ishlab yirik xalqaro konferensiya tashkil etish rejalashtirildi. Bundan tashqari nufuzli xalqaro ilmiy anjumanlar o'tkazishga universitetimizning salohiyati va sharoitlari mehmonlar tomonidan ijobiy baholandi. Adabiyot nazariyasi va zamonaviy adabiy jarayon kafedrasi tashabbusi bilan zamonaviy o'zbek adabiyoti rivojida Usmon Nosir ijodiy merosining o'rni va ahamiyati mavzusida respublika konferensiyasi o'tkazildi. Konferensiyada yurtimizning taniqli adabiyotshunos olimlari, ijodkorlar va iqtidorli talabalar ishtirok etdi. Konferensiyaning yalpi majlisida so'z olganlar Usmon Nosir ijodi haqida ko'plab yangi ma'lumotlarni bayon etdilar. An'anaviy va onlayn shaklda o'tkazilgan konferensiyada tadqiqotlar asosida yozilgan tezislar ham o'qib eshitildi. 2-noyabr kuni o'zbek filologiyasi fakultetining kengash yig'ilishidan so'ng navbatdagi nazariy metodologik seminar bo'lib o'tdi. Seminarda filologiya fanlari nomzodi dotsent To'lqin Tog'ayev Turkiston avtonom shurolar respublikasida til siyosati mavzusida, filologiya fanlari nomzodi dotsent Mardon Rahmatov nutq subyekti va Navoiy obrazi munosabati mavzusida, mustaqil tadqiqotchi Dilmurod va Asad Dilmurod Nasrda muallif shaxsiyati va ijodiy laboratoriya uyg'unligi mavzularida ma'ruza qildi. Seminarda professor o'qituvchilari hamda yosh tadqiqotchilar ishtirok etdi. Yil talabasi 2022 tanlovining universitet bosqichi o'tkazildi. Barcha fakultetlardan 7 yo'nalish bo'yicha tanlangan eng kuchli, eng bilimdon va iqtidorli talabalar o'zlarining yo'nalishlari bo'yicha bellashishdi. Hakamlar hay'ati tomonidan berilgan turli savollarga aniq javob bera olgan munosib talabalar esa universitet bosqichida g'olib bo'lishdi. Jamoadoshlarimizni tabriklaymiz. O'zbekiston ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmasi Toshkent shahar kengashi tashabbusi bilan shahrimizdagi mavjud oliy ta'lim muassasalari xodimlari o'rtasida sportning bir nechta turlari bo'yicha musobaqa o'tkazildi. Mazkur musobaqada universitetimiz jamoasi ham faol ishtirok etdi. Bo'lib o'tgan musobaqalarda jamoamiz a'zolarining qo'li baland keldi. Sport musobaqalarida ham jamoamiz a'zolari faxrli 2-chi o'rinni qayd etdilar. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Bizni uchda.uz sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali kuzatib boring. Dam olish kuningiz maroqli o'tsin.